assalomu alaykum hurmatli do'stlar aziz obunachilarimiz sizlar bilan yana Isxona ma'lumotlar kanali va men nurbek do'stlar bugungi beriladigan ma'lumot ham deb bo'lmaydi-yu, bo'ladigan videoyimiz shu achchiq qalampirlar to'g'risida bo'ladi ikki uch beri shu o'zimiz uchun o'zimiz shu yishimiz uchun shu achchiq qalampir yetishtiramiz shu bir b oxiri shu tugash joyi bir bo'sh turganigi sababli bir qator shu kapelni sistema tortib e, qalampir ekib qo'yamiz har yili Hozir shu to'g'risida bir ozroq video qilib chiqarib nimalar kerak bo'ladi qalampir uchun bu darajada xarajati ko'p emas ekan shular to'g'risida ozir bir ko'rsatib o'tishga harakat qilaman yaxshilab joylashib olib kanalni kuzatishda davom etinglar biz sizlar uchun harakatdamiz Tak, mana do'stlar shu sizlarga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan qalampirlarimiz hozirgi kunda mana mana shunday holatda gullari mana gullab shoxlarni nimasidan gullab yotibdi endi buni ekilish nimasiga keladigan bo'lsak shu ikki uch yil oldin o'zimizni o'zbekistondan urug'chilik do'konidan sh uch to'rtta shu pishib qurilgan qalampirni olib kelganmiz urug'ini o'zimiz olib mana shu yerda ekib mana har yili o'zidan o'zi urug'ini olib yanagi yilga ekilaveradi так naviga keladigan bo'lsak agar o'sha o'zimizni hammaga mashhur achchiq qora akula degan navi черный акула deyishadi mana endi yani, shu hosillari ko'rinib qoldi birinchi gullarni тak buni ekilishiga keladigan bo'lsak mana shunday уже buyog' pomidor bo'ladigan bo'lsa tepлицmz oxirgi joyi buni shu tomondan mana shu devor tomondan quyosh chiqadida shunaqasiga borib bu oxiriga borib botadi birinchidan bu yerga ekilganligi to'g'risida gapiradigan bo'lsak agar urug'i yigirmanchi yanvarda yashika ekib qo'yilgan anchagina urug' tashlab ustiga ozroq shu chirindi bilan keyin shu bilan uchinchi mart kuni shu kichik kichik mana shundoq bir besh santimetr olti santimetrli ko'chatlarni kut mana bir qator kapelniy sistema shlankasini tortib shu yerga ekib chiqqanmiz har qirq sanimetrdan ekib chiqqanmiz o'sha kichina kichkina ko'chatchalarni yer shu теплицаni oxirligi uchun eng issiq quyosh chiqsa ham birinchi staf beradi man подачаda обратка отопления trubalari ham mana shu yerdan o'tgani uchun eng issiq joy ham eng balandlik joyi uchun u yoqdan to'planadigan issiqlik kelgandan keyin mana shu yoqqa to'planadi qalampir uchun bu foydali qalampirch chun issiqlik ozroq suv bo'lsa bo'ldi ja haligi xarajati pomidor bodinga o'xshab mineral o'g'itlarga boshqaga jali o'chmas asosiyshi nima desa bo'ladi shu shiradan shira tushishdan saqlab turilsa bo'ldi yaqinda shira tushgan edi mana hozir ko'rayotgan bo'lsa, banklarda mana bunday ajoglar bor ozgina dozasi balandlik qilib kuydirib qo'ygan o'sha shirani qo'yish uchun eforiya e degan dori sepildi eforiya degan dori e asosan shu shirani zo'r oladigan dori hozirgi paytda rossiya sharoitida bir necha yildan beri shu dorini ishlatib kelamiz u eforiyani tarkibida karatezion karatezion hamda aktara degan preparatlar birlashmasi eforiya qilib suyuq holatda suyuq ham emas shunimasi yo suyuq emas yo quyuq quyuqemas shu sutdan ko'ra ancha quyuqroq holatda chiqadi lekin juda zo'r effekтивнi preparat mana shu shu yaqinda uch to'rt kun oldin mana shu usti qavatida polniy shu shiralar paydo bo'lib qolgan ekan o'zimizn o'sha ko'k shira mana bir marta dori sepildi shu to'rt kun oldin shundan bo'yi mana shiralar o'lib ozgina barglarga ziyon tegdiyu buni ortiqcha ko'pham ziyoni yo'q ana shu holatda ketilyapti endi qanday sug'orish masalasiga keladigan bo'lsak agar shu uch kun to'rt kunda bir shu pomidor sug'urlayotgan paytda ozgina ochib qo'yiladi shuyoq narigi tomonda krani qo'yilgan e, uzunlilariga keladigan bo'lsak hozir u e, ekilgan joyimiz uzunasi har bir domik 10 metrdan bo'o'l 10 bitta bir yuz o'n metr ko'pi bilan bir yuz yigirma metr mana shu bitta qator ketgan дальше bir yuz yigirma metr uzunligi shu bir qator ekilgan vaqti keladi bu yerdan to'rt 5 yashik nima uzamiz qalampir uzamiz bitta yashigi shu 4 kilo 5 kilo chiqadi haligi shu pomidor qiladigan yashiklarda bir marta shu toza suv ichsa 4 kun 5 kun o'tgandan keyin shu pomidor sug'orayotganda shu tarkibida mineral o'g'iti bor suvdan yana ozgina nima desa bo'ladi ochib qo'yiladi bir yarim soat tomchilab oxirigacha borib shu o'ziga kerakli namlini olib olgandan keyin yana yopib qo'yiladi kraniklari unga bir qarov ham shart emas misol mana o'sha ekilgandan keyin ancha vaqt o'tib bir marta shu ipga olindi bo'ldi shu bilan endi o'zi pishib şey bo'lib yotaveradi endi do'stlar bu videoni qilishdan maqsadimiz shu bir qalampir to'g'risida umuman biror marta ham shu achchiq qalampir to'g'risida video qilmagan ekanmiz shuning uchun biz video chiqarib sizlarga bir ko'rsatishga qaror qildik uliham endi misol o'zbekiston sharoitida yetishtiradigan bo'lsa agar aytaylik kichkina joydan ham yaxshigina misol pul qilish mumkin shu shu qishda eshitdim shu именно shu qora akula sortini ekilgan даже hech qanday isitish tizimi отопленияsi yo'q 3 qavat termos hisobida plyonka tortilganda уже yanvar oyida bilmadim boshida 70 mingdan boshlashdi oxiri shu biz fevral oyida rossiyaga qaytayotgan paytimizda qirq besh mingdan sotyaptidi почти уже sezon oxiriga kelib qolganedi uniki hech qanday ortiqcha xarajatsiz ortiqcha mehnatsiz mana shunday holatda misol yetishtirsa bo'ladi qalampirni mana shu razmeri ham keyin yaxshi b qop qora ranglari ham bo'ladi unday uzunligi ham shu katta katta qalampirlar bo'ladi keyin hosili vaобsще aytyapman bitta hosilga kirgandan keyin bu qalampirni to'xtatib bo'lmaydi keyin Iı, bu bir sezon tugagandan keyin aytaylik pomidorlarni polni yig'ishtirib tashlaganimizdan keyin shu ko'chatni tagidan где то besh santimetr qoldirib turib kesib tashlaymiz ikkinchi sezonga yana o'z uz, o'zidan o'sib yana holati где то yanvargacha yana hosil beraveradi shu asosan buni saqlash kerak shira tushishidan а так boshqa bironmarta uch yildan beri mana shu bir joyda qalampir yetishtiradigan bo'lsak shiradan boshqa narsa hali tushgan yo'q boshqa kasal yo boshqa tushgan yo'q faqat shu shira tushadi shiraga qarshi dorini sep qo'yamiz shu bilan yaxshi yog'i yana hosildor ketaveradi bir chekka misol bekor yotgan yerdan ham misol mana shunday holatda foydalanish mumkin agar bugungi bo'lgan shu video roligimiz sizlarga yoqqan bo'lsa agar biz bundan xursandmiz kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz do'stlar salomat bo'linglar